Ertalabdan shunaqa charchamaydigan energiya va adrenalinga to'lib chiqib ketgandim. Bular haqida alohida sizlarga aytib beraman. Manga Premium avtomaktab jamoasidan shunaqa zo'r подарок lar berishdi. Afsuski, buni shunaqa авторский bokal va termoslar bilan birga edi. Termosini kalla qilib qo'yishibdi. Ramazon taqvimlari bilan birga, rahmat. Inshaalloh, rosa manfaatli narsa berdinglar. Buning uchun sizlarga kattakon rahmat va menga shu powerbankni berib turgan bola, Xudo xohlasa, ertaga yetkazaman. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bugungi kun judayam zo'r o'tdi. Супер. Hozir полный bir kamerani yoqib, ichidan yaxshi-yaxshi kontentlarni olib, sizlarga qo'yishni boshlayman.